Salkın, tun, bedor balla, osuda tun, cheksiz hayollar og'ushidagi zamondosh. Bu oniy lahzalarda adabiy manzillarga sayr etsak. Barmog'im o'padi chiroq tugmasi. Zulmat yiqiladi xonamga shu on. Mening g'aflat tunda bedorligimga ochiq derazadan oy boqar. Hayron. Bedorlik. Osuda tun. Birinchilarda qo'yim tarjima. Maslahat beraman, hamisha tarjima deyman, nima uchun? Bir paytlar bizlar paytimizda bu maslahatni berishmas, chunki adabiy jarayon o'zi qaynab yotardi. Bir narsa yozsak, Rauf Farfi nima der ekan, Abdulorif nima der ekan, Erkinvoy nima der ekan, yoki boyat do'stlarim Shavkat Rahmon nima deydi, Usmon Azim nima deydi deb o'tirardim-da. Va shoshuvon bo'lardi. Shoshuvon bo'lardi va o'sha zahoti bir maqola yozganda, bugun Toshkentdagi choyxonada o'qilgan she'ring 2 kundan keyin Xorazmda yoki Qo'qonda jaranglab turardi. Shu darajada mana bu paytda charxlash degan jarayon o'zi tirik edi-da. Hozir endi ma'lum bir sabablar bilan bu men baribir bu qaytalanadi. Umid qilamiz qaytishiga. A tarjima yoshlarga. O'shunday hozirgi bir hamma bir-biridan uzoqda yashayotganday, o'zini uyida yashayotganday bir holatda o'sha boshqa bir kuchli shoirlar bilan uchrashib, ularning yukini ko'tarib ko'rish. Sen faqat o'zingni dunyomda yashamaysan. Boshqa fikrdagi shoirni taniysan. Deysan, bu boshqa. Uni bittasi asabiyroq uni o'rganasan. Bittasi xotirjam she'rlarni tarjima. Quruq mana bitta shoirimiz bor, hammani tarjima qiladi. Lekin hammasini o'qisang bitta shoir yozgan deydi. Har bir kunda emas. Har bir shoirni o'zining intonatsiyasi, ya'ni o'zining talaffuzi bor. O'sha bittasida ichki ohanglar bor. Ichki qofiyalanishlari bor. Asabiy anavlari bor. Masalan, Svetayeva bilan Ahmadxo'ja xotirjam edi. Svetayeva jo asabiy. Bekorga o'zini osmagan shu asabiy holatda bo'lgan doim. O'shan asabiy holati butun dahshati bilan o'sha she'rida aks etadi. So'zlari uzuq yuluq, lekin u hech qachon uzuq yuluqni sezmaysan. Tarjimani o'sha narsaga erishish kerak. Tarjimada gaplar ko'p. Mana hozir yana bitta shu tarjimada gap kelguncha aytib ketishim kerak. Bizada men buni ertangindan chiqadigan eski suhbatimda yana qayta qo'yayapman. Kulgu holatlarga kiryapmiz bizda. Bizlar hamisha ota-bobolarimiz fors she'riyatini forschadan yaqin tillardagi qozoqcha, turklar, qirg'iz bormi? Ya'ni o'rta tildan tarjima qilgan, oradagi yana bitta tildan tarjima qilishmaganda, bilasizmi, biz masalan Attorni, Rumiyni turkcha orqali qilsak bu kulguli bu. Ya'ni har qanday zo'r tarjimada bu isbotlangan, bu mening fikrim emas, bu juda yillar davomida buni ma'lum o'rgangan ilm bor, tarjimashunoslik. Har qanday zo'r tarjima 30-40% yo'qotadi. Original asar. O'sha yerdagi mazmunni, o'sha yerdagi timsollarni, obrazlarni boshqacha u tarjimon boshqacha tarjima qildimi? Demak, siz ham siz undan olib yana 30-40 nimasi qoladi. Yarimdan kami qoladi. Lekin hozir bugungi zamonda shu imkoniyatlar o'zgardi. Hozir mana internetda bitta yaxshi tarafi bor. Men bir narsani tarjima qilishdan oldim. Masalan, men fransuz tilini bilmasam, ruschadan topaman zo'r tarjimasini, shoir shoirning. Lekin albatta fransuzchani topaman, olaman. O'zi asliyatni. Va uni tarjima qilib beradigan programmasi bor. Qarayman, nimaga kerak? U programma uni zo'r tarjima qilib bermaydi. Lekin obrazlarni to'g'ri, qanday obraz borligini ko'rasan. Sen she'r yozib yurgan odamsan, tajribang bor. U yerda qanday obraz bor? Mana bitta misol yaqinda bir yigit yoshlarni yuborib turadi menga. Bodlerni o'sha juda mashhur she'ri bor, Buribesning degani, dengiz qushi kemalari uzoqda dengizlarda yurib ketgan o'shani ustiga uchiradi, juda katta qush. Bodler uni bir shoir timsoli sifatida yozgan. Qoldim. Uni she'rini masalan ruschadan tarjima qilgan bo'lsa, ruschada kamida 20-30 ta shoirni tarjima qilgan. Buni eng zo'rini topish kerak edi. Keyin tashakkurdim. U yerda ruschada qarasam o'sha obraz yo'qda. Zo'r joy, ya'ni u yerda shoir yozadiki, ba'zan dengizda uzoq sayohatlarda ketgan dengizchilar o'zlariga bir o'yin uchun Buribesningni ushlab olishadi, keyin qanotini qirib qo'yishadi yoki bayib qo'yishadi-da uchib ketmasin deb. U palubada yuradi. Deb ma'no shunaqa. Lekin o'sha yerda bir joyda obrazi bor. Qanotlari eshkaklardek osilgan deydi.
Yani mayı bugün sen asıyor. Ana şu, o tercümede yok. Bu en dehşetli obrası şey. Tercümede yok. Şunun için ben yaş şairlerge bir tercüme kımakçı olsa elbette ben şu internet beredigen imkaniyetlerden faydalanış gerek. Keyin elbette birinci növbet tercümanlar yaşlar. Kim o tercümanlar kızlar? Cüde köpeydi. Onlar Fransız tilini bilirdi, İngiliz tilini bilirdi, İspanya tilini bilirdi. Lakin afsus ki Özbek tilini hiç yaşamışmıyor. Ana şu tamamen halakt verirdi. Çünkü hali ya bu vazgen sarı pişi buraya geldi. Bunu çok tercüme kılavuruş gerek, işleyiveriş gerek. Çünkü arzımaz bir sözde, mesela hiç kaçan tecrübeli tercüman, bir narsanı bir Nobel mükafatına alın yazı için nutkunu, maruzasını tercüme kılavuruyken de, ben maharetimden kelip bilemem ki de tercüme kılavuruyken. Bilediğin tercüman, ben tecrübemden kelip bilemem ki de ayetler. Çünkü hiç kim maharetimden kelip bilemem ki diyemeyim. Ben şuna arzımız, lakin bu güzel ciddiye bu arz. Şunlar gel, köpünce bundan ders veriş gerek. Afsız ki bazen ders verediyenler tilini bilgeni bilen şiiriyatını bilmeyedir. Çünkü tercüme, proza bilen hem şiirin haması prozanı, şiirini bilediğin adında ders veriş gerekti. Tercüme şahsı gidendi. Bu ciddi narsa. Malum manada milletin himaya kuralı. Bize dünyada yaratılırken edebiyat değil. En güzel narsalarını özümüzdeki, Özbek'inki kabuk alışımız gerek. En zor narsalarını. Bir paytlar, Sovet paytada ideologiya nuqtayi nazaridan tercüme kımasından kop ketken asarlar juda ko'p. Bunu bazen unutup koyamız. Bütün boşluk. Fakat hazır ki yaşlılar kimi de onu bulalım. Lekin o şey ideologiya tasarıda dünyanın juda ko'p joylarda yaratılırken büyük büyük asarlar yatıptı. Kaçan tercüme buluşu kerebegele kutup. Juda katta katta adabiyotlar turibdi. Va u adabiyotlar tarjima bo'lishi bilan faqat bizani mutolaa qiladigan fikrimiz ya miyamizga emas, adabiyotimizning o'ziga ham ta'sir qiladi. U yangi imkoniyatlar olib kiradi. Mana bizlar o'zimizning avlodimizda o'sha paytda kimdir fransuz tilidan, kim fransuz shoirlarini, kimdir nemis tilini, masalan men yaponlarni bilan xitoylarni. Har bittasining o'zining dunyoqarashi butunlay boshqacha. O'zining ohangi bor. Uzun tasavvuru bor, uzun qoyasi boshqa-boshqa. Ba'zan bu ana shular sekin-sekin o'zbek adabiyotini she'riga ham ta'sir qila boshlaydi. Boyita boshlaydi. U doim qoningiz yangilanib tursin deydi-yu. Faqat tarjimada men bu haqda ham bir aytgan, yozgan mana shunaqa bemaza, yomon narsalarni tarjima qilish boshlanganda bir maqola yozganda o'shanda bir voqeani aytdim. Masalan, halokatga uchraysa bir joyda, o'sha odamning o'limini saqlab qolish shu o'limdan unga qon quyish kerak bo'lgan paytda faqat unga to'g'ri keladigan qonni quyish. Duch kelgan qonni quyilmaydi. Boshqa qon quyildimi, u odam o'ladi, ketadi. Demak, biz ham bu aytayapman. Bizani ma'naviyatimizga, axloqiy nizomlarimizga bobolarimiz qoldirgan mana turmush tarzimizga to'g'ri keladigan adabiyotimizga yangi quvvat berishi mumkin bo'lgan narsalarni tarjima qilishimiz kerak. Duch kelgan narsalar emas. O'sha qoni bizani qoni milliy adabiyotimizning qoniga to'g'ri kelishi kerak. Bo'lmasa buzilardi qoladi. Bu o'zimizning asarlarni boshqa davlat tillariga tarjima qilishchi. Uni ham aytganda bu aytdim o'sha polvonlarga sportga sarflanadigan ozgina davlat mablag'i. Bizlar o'zimizni tarjimonlarimizni qachon paydo bo'lishi kutib o'tirsak, vaqt ketaveradi. Biz mana Navoiy asarlarini olaylik, masalan. Buning uchun yaxshi Navoiyshunos va til biladigan ikkinchi tarjimon bo'lishi kerak. U o'zimizdan O'zbek tilini yaxshi biladigan, lekin o'sha tilni ham. Lekin yana bitta chet tilda sharq she'riyatiga ixtisoslashgan zo'r tarjimonlar. Ana shu ikkovini adabiyotshunos bilan ana u til biladiganni shunga davlat mana mana shu Navoiyni mana shu dostoni uchun shuncha sizlarga mana bunchasi 12, bunchasi 12, bunchasi bo'ldi. Unga shunda ketadi. Men bu narsani ozgina o'rganganman. Mana buning birinchi misoli bo'ldi. Erkin Azamov bir kitobi Londonda. Bu yaqin orada boshqa hech kimning kitobi chiqmadi 20 yildan beri va oldindan. Va ko'pincha Moskvaning o'zi boshqa tillarda chiqaradi. O'sha nemis, ingliz tilida boshqa chiqarardi. Nima uchun shunday bo'ldi? Birinchi, yaxshi ko'makchi, ko'mak beradigan homiy bo'ldi. Homiy bu yerda shu til biladigan va she'r yozadigan o'zbek tarjimonini birinchi o'shani bizlar bir paytlar podstrochnik deymiz, o'sha so'zma-so'z tarjimadagi foydalanish mumkin bo'lganini Londondagi buyani yaxshi biladigan, ozgina turkchani ham, ruschani ham biladigan, lekin ingliz tarjimoni bilan u yaxshi tarjimon sifatida sinovdan o'tgan. Mana u darrov e'tiborga tushdi. A bizlar nima qilyapmiz? Bizlar yolg'on hammasi. Tarjima markazi bor, Rossiyadan qoshida. Arzon sho'rva tatimas. Kimgadir tomiga pul berib, yosh studentlarni ishlatamiz. Yosh studentning tarjimon darajasi Navoiyni
Ular keyin oqibatda bir shunasini chet elda keyin uni ko'pincha biz baholab bera olmaymiz-ku. Masalan, baholash kerak bo'lgan odam til bilmaydi-da. Ay, bo'pti, tarjima qilib qo'y deb, yana kitob qilib qo'yotish. Kimning katta bir yubileyi bo'lsa bir kitob chiqarishadi. Bir necha tilda chiqarishadi. Studentlar qiladi. O'sha til biladigan domlalar qiladi. Oqibatda bunday chet elda tarqatsa, bunday o'qiydi, bu o'zbek maqtanga navoiy shuni deydi. Biz arzon suvga tatimas degan sababi shu. O'sha ma'noda bizlar bu narsani, hamma narsani dunyoda bu bizlar bir kashfiyot qilayotganimiz yo'q. Bu sinovdan o'tib bo'lish. Ko'p xalqlarning adabiyoti qanday? Hatto sovet paytida ham shunday edi. Bizlarda adabiyotga unchalik o'zimizda e'tibor bermagan uchun Moskvada kichkinagina Gruziya bilan Armanistonda har yili 20-30 ta kitob chiqsa, bizda yo bitta yo ikkita kitob chiqardi. Bizda 600 ta, 700 ta shu sayozning a'zosi bo'lsa, kechgina Gruziya bilan Armanistonda 2000 tagacha a'zosi bo'ladi. Shunaqa bir biznesga, bir siyosatning unisiga qurilgan davr. A biz bugun shunaqa adabiyotni unchalik siyosat adabiyotga aralashmasligi kerak, siyosat uni bo'ysundirmasligi kerak. Siyosat faqat uni qo'llash kerak. O'sha muomillik, hukumat o'zbek adabiyotini baribir sportchalik bo'lmasa ham, lekin kino bilan adabiyotni baribir dunyoga olib chiqishni o'ylashimiz kerak. Bizlar mana bu kinoni tashlab qo'ydik. Eng ko'p kino bizda yaratilyapti, davlat homiyligida bo'lyapti. Lekin ko'pi maishiy temada haqiqatan maqtandik, butun sobiq sovet hududini egallab oldik deb haqiqatan shunday bo'ldi. Hozir ikkinchi o'rinda turadi Rossiyada o'zbek kino maishiy, lekin hammasi o'rtamiyona kino. Qozoq bilan qirg'izlar har zaman bitta kino ishlaydi, lekin xalqaro konkurslarda qatnashadi. Balki pul kamroq, davlat qarmayotgan uchun ular mingta tarozida qo'yib o'lchisa kerakda. Mana endi, mana yaqinda xabaringiz bor, prezident o'sha kino sohasidagi odamlarni chaqirib suhbatlashdi va birinchi navbatda o'sha tarixiy siymolar haqida, buyuk bobolarimiz haqida, o'sha Imom Buxoriy, Termiziylar, Amir Temur, Alisher Navoiylar haqida. Endi bu juda murakkab tema. Bu haqda men yana 1-2 soat gapirib berishim mumkin. Bu juda jiddiy muammoda. Kino masalasida hali jiddiy qarash kerak bo'lgan. Bu hamma rejissyor ham ularni haqida zo'r kino qilib yarata olmaydi. Hamma yozuvchilar ham ularni, keyin olimlarni ham faqat maslahatchi qilib jalb etish kerak. Men buni o'z tajribamdan yaxshi bilaman. Mana o'sha Amir Temur yubileyi bo'lganda, Islom Karim tashabbusi, hukumat qarorlari chiqdi. Ikkita proyektga yo'l berishdi. Bitta katta filmga va ko'p qismli televizion filmga. Ya'ni u ham ikkita. Men ikkinchi guruhda bu qatnashganman. Birinchi guruhga Tojikistonlik Baqo Sodiqov bilan olim Bo'rova Ahmedov. Bizlarning guruh Bahodir Yo'ldoshev, ssenariy meniki, yana boshqa. O'sha yerda chiqib ba'zi bir muammolar kelib chiqdi. Bu yerda ko'proq o'sha har ikkitasini guruhida ishlashi mumkin bo'lgan zo'r odamlar ustida talashib ketdi. Bittasini to'xtatishdi. Katta filmni qo'yib yuborishdi. Buni tabiiy. Ana o'shanda o'zlari sezishdi. Boshida shu ishni qoshida yurgan kinochilar sezishdi. Hatto meni ham jalb etishga qayta-qayta iltimos qilishdi. Men yo'q deganman, chunki o'z guruhimni tashlab ketishni go'yo. Chunki olim u hayotini yozib berishi mumkin, lekin faqat yozuvchigina har qanday odamni fikrlash tarzini osmonga olib chiqishi mumkin. Unda xayol qilish, ijod olimligidan olim konstitutsiya faktni tasdiqlash u fikrni osmonga olib chiqmaydi, ko'tara olmaydi, olib chiqa olmaydi. Va eng dahshati o'sha filmni qabul komissiyasida ham 2 kishi qabul qilganmiz. Men buni hozir ertangini chiqadigan ana o'sha eski nomiga chap to'ldirib qo'shib qo'ydim. 2 kishi Ismoil Jo'rabekov bilan o'sha bosh vazirning o'rinbosarlari bilan ikkovimiz qabul qilganmiz shu filmni. U sal plakatnoma, siyosatnoma va eng dahshati juda ham zo'r qilish mumkin davrda endi masalan Amir Temurni hokimiyat tepasiga kelishi Husayn bilan o'zaro kurashi davri shiddatli oq bilan qora bor paytda buni berish qanaqa dahshatli bir manda bu narsalar hammasi bor edi, tayyor edi. U yerda bu narsalar deyarli bir quruq ana uni aks etgan shiddat yo'q, hech narsa yo'q, fikrlar to'qnashuvi yo'q. O'sha hatto Jo'rabekov ham buni payqadi. Va eng muhimi keyin ba'zi joylarni o'zgartirish, katta kinoda badiiy syomkadan ko'p narsani tuzatish qiyin emas. Bu spektakl emas, bu yerda bunday endi. U shunday odamlar oqibati nima bo'ldi? Odamlar ham yaxshi qabul qilmadi. Temur bog'i haqida, Imom Buxoriy haqida ham olindi. Masalan, o'zlaricha olgan odamlar bor. Imom Buxoriy haqidagi film ham bir televideniya yaratilgan. Hatto ko'rib endi ular nima qilayotganini tushunarmikan, ular nima olganini tushunarmikan deb o'ylaysan-da.
bu yükünü hemen kotar olmaydı. Onlar hakkında dünyaya ab çıkışı mümkün. Çünkü hatırcağım. Bu narsalar hazır yemez. Ben 25 yıl yemez. 30 yıldan beri bu cereyanını koruyup ben. Amir Temur hakkında, Mirzo Bobur hakkında, kinolar kılıç masalası uşa payetliyem kotar olgen. Uşa payetli, uşa balık kayınf rahbarlığı. Sanat institutu koştu. Niye için vardı bu hafta? Ciddi tartışmalar bugün. Bir kısım adamlar bu arada uşa payetliyem. Yaşlı rejissör. Lekin ya o'sha paytdagi yaxshi rejissyorlarning ko'pi o'z ona tilida gapira olmaydi va ssenariy mualliflarini ham faqat o'sha Moskvaliklarni tanlardi. Zo'r rejissyorlar edi. Va albatta dunyoga chiqqanlar Temurni Italiyadagi aktyor o'ynash kerak edi. Boburni Hindistonda o'ynash kerak edi. Ular bilan ishlamoqchi bo'lsa, ularning birinchi sharti shunday bo'ladi. Bu bor dunyoda. Dunyoda bor bu narsa. Buni qo'rqmaslik kerak. Faqat ciddi tergerlik koşuyor. Yaxşı bir dünya tanıdığı aktörler hakikaten. Ben de işte, mayla onu bazı bir joylar unchalik to'g'rilmasam, İbn Sino haqida kino olganda mana o'sha Gollivudlar oldi. Aktyorlar gap g'oyasida, gap o'sha narsani to'g'ri ifoda etilishida. Hozir Gollivud hozir emas, anchadan beri masalan dunyoda filmlarni ko'pini tarixni soxtalashtirishga qurilgan filmlar buni o'zlari ham tan olishadi. Ular nima uchun shunday qilishadi? O'sha filmni ko'proq odam ko'rsin, ko'proq pul ishlash uchun qilishadi. Kerak bo'lsa buzishadi shuni. Masalan, Aleksandr Makedonskiy haqidagi filmda ham shu. Uni oqibatda gay sifatida tasvirlashdi. Hatto uni kecha bir Angliya gazetasida shu maqda ham Gollivudni keyingi ishlari hammasi soxtagarchilik degan maqolasini o'qidim. Chunki tarixni buzib ko'rsatish boshlanganda, o'sha biznes boshqaradi hozir. Masalan, oldin bir kitobni maqtasi qanday shunday maqtashadi? Bizlar shunday maqtashmaymiz, biz o'z kitob bo'lsa kerak. Chunki aldov yo'q edi. Hozir dallol, biznes dallol, zur yozuvchi, u sotish uchun maqtov birinchi planga chiqib ketdi. Mana internet rivojlanishida shu narsani ko'rish mumkin. Shuning uchun hamma maqtangan narsani ishonmaslik kerak. Usul bekorga internetda o'sha maqtangan narsalarni boshqatdan tekshirib ko'radigan odamlar paydo bo'lgan. Shu to'g'rimi-kan? Shu maqtayotgan dorisi to'g'rimi? Shu maqtayotgan mashinasi to'g'ri, kitobi ham shunday. Juda zo'r kitoblar turgan oldi. Ular sotish kerak, biznes. Bu dunyo hozir biznesga qurilgan. Hozir bu allaqachonlar, chunki dunyo boshqa mavsumga kirgani. Uchar bor, kosmosni ham uchadi. Bizning uchalimiz 12 yilga mo'ljallangan bo'lsa, Umar Xayyomdan qolgan hisob-kitob bor. Kosmosni uchadi 1200-1400 yildan. Bu mana bir o'tgan asrni o'rtasidan boshlab yangi mavsum kirib kelgan. Bu dunyo kosmosga buni ham olimlar, ham falsafiy filosoflar haqida katta-katta asarlar yaratilgan. Faqat u g'arb adabiyotida bor, boshqa joyda bu qanaqa bo'lishi mumkin degan. Chunki oldin ham bugun o'sha narsalarni ko'rib, hozir endi suv ko'proq boshqaradigan. Shunaqa ma'nolar buni bu vaqtda endi. Shunaqa narsalar bor-da, bu bekorga bu vaqtda Umar Xayyom yozmagan, katta bilimli, katta idrokchi, balki yuksak bo'lgan, faqat shoir emas, u juda matematik bo'lgan. Hamma hisob-kitob bilan bo'ladi. Dunyoda hamma o'zgarishlar aslan kelajakni qayerga borishi ham hisob-kitob bilan bo'ladi. 2+2=4 emas, matematika yana boshqa bir taraflari bo'lsa kerak shu beradigan. O'sha ma'noda tarjima, internet haqida gapirdi, bularning hammasida nima deydi? Bugungi kunimiz mana sekin-sekin ifodasi topishi kerak. Bo'yatganda yaxshi asarlarni o'qib tarjima qilish hali juda katta adabiyot turibdi-da, juda katta adabiyot turibdi. Ba'zan til biladiganlarga havas qilaman. O'g'lim bir eshitilgani uchun mana kutubxonasi ham aslan ispancha, fransuzcha, inglizcha havas keladi odam imkoniyatga. Undan keyin bolalarimiz shu til o'rgatish haqida ham bir og'iz gap. Mana bizlar ko'pincha bolani hozir bugun o'z ko'rib turibman. Darrov yugurib bolamizni inglizchani o'rgansin, uni o'rgansin, tez. Yo'q, bola bu isbotlangan. Keyin UNICEF o'zi ko'rgangan. Bu keyin ko'p Yevropa davlatlari bularni tajribadan o'tkazgan. Birinchi tilli davlatlar bor. Ular ko'rgan. Dunyoni bola 3 yoshgacha faqat bir tilda to'liq qabul qilish kerak. Uni qabul qilgan informatsiyasi, ma'lumoti to'liq bo'lishi. Agar 2-3 tilda qabul qila boshladimi, u to'liq bo'lmas ekan. Ana shu informatsiya qabul qilgan ma'lumotlari to'liq bo'lsa, u keyin tilni bilishi ham, boshqasi ham, boshqa tillarni tezroq bilishi ham kerakdir ekan. Ammo uni keyin o'sha buni oldin ham bir maqola qilib yozganman. Xalq so'zida chiqqan til imkoniyatlari qanaqa til bo'ladi? O'zim ham masalan ana o'g'limga ham, boshqalarga ham, navirlarimga o'zi ham til o'rgatishda o'zimni metodikam bor.
o'sha metodika asosida. Chunki o'qituvchiga qiyin. O'qituvchi bir 20 bola, 24, 25 ta bola har birtasiga e'tibor berish qiyin. Shuning uchun doskani olib turib A, B. Aman metodikam bu har birta harfning o'zining nomi bor. U nom siz o'rgatmoqchingiz sizniki boshqa bo'lishi kerak. Ya'ni A siz o'sha kichini o'rgatmoqchi bo'lgan bolangizga tanish narsa bo'lishi kerak. Ya'ni u har kuni anorni ko'rsa, anor desangiz u biladi. Mana bu A'ni ko'rsatib, anor deysiz. Mana B'ni ko'rsatdim va bo dedi. F fil, D dada, O oy momo. O'g'lini ko'tarib yursa o'rgatardim de. Dada O emas-ku degan, oy to'lmagan payt edi. Shunaqa u bola o'sha bir oyda o'shalarni u A obraz emas-da, A anor obraz, dada obraz, obrazni bu adabiyotni shuna kiradi. Kallaga o'rnashadi. Undan keyin A'ga olib o'tish oson bo'ladi. Eng oson qiziq narsalar bor-da, bizlar ba'zi narsalarni dunyodan ham o'rganishimiz kerak-da. Mana masalan, shuni orzu qilganman va lekin shunaqa buni o'zim ishonmaganim uchun masalan, o'zim ham tarjima qilganman, bir kichkintoy Nilsning yovvoyi g'ozlar bilan sayohat degan norvegiyalik Nobelog ismli Lagerlofning kitobini tarjima qilgan. U aslida u kitob Shvetsiya geografiya darsligi. Biz faqat ertak qismini olib Ruslar ham tarjima qilgan, ular to'liq ham qilgan Ruslar. Biz ertak qismi chiqdi. O'sha sayohat ertak bilan butun Shvetsiya geografiyasi tushuntirilgan. Chunki u kichkina bola bahor paytida uyida g'oz boqib yurganda, keyin bir noto'g'ri chiqib qo'yadi, uni bir sigirga kichkina anonga bolachaga aylantirib qo'ygandan keyin boshqa g'ozlar uchib o'tayotganda uni uy g'ozi ham qo'shilib uchib ketadi, shunga osilib minib oladi-da ketdi. Endi tasavvur qiling, mana Toshkentdan uchdi. Borib Sirdaryoga qo'ndimi? O'sha Sirdaryo haqida ma'lumot beriladi. Yana bir ko'l paydo bo'lgan, ko'lga borib qo'nsa, unga haqida. Sahroniga qo'nadi-yu, mana o'sha geografiya ana bola kitob o'qiydi. A biz uni quruq, informativ tarzda bersak, mana o'sha matematika haqida ham necha marta aytgan o'rtoqlar, matematika, o'sha oddiy arifmetika darslarida ham A punktdan B punktga deb yozmaslik kerak. Samarqanddan Buxoroga, Shahrisabzdan Qashqadaryoga, Qo'qondan Marg'ilonga, Andijondan Farg'ona, ya'ni bolalarga ham ozgina shunaqa narsa. Uni A punktdan B punktga nima kerak? Toshkentdan Jizzaxgacha. Bu ham o'shani o'rgatadi. Boyatganda ham tarixni ham shuni yozish. Vaqt mashinasi bilan bolani qiziqtirish kerak. O'sha bir boshdan u yoqqa bordi. Keyin bu dunyo buni qilgan. Qilyapti ham. Biz shuni o'rganishimiz kerak shulardan. Buning uchun yozuvchi bilan o'sha tarixchilarni birlashtirish kerak. Buyurtma bo'lishi kerak. Ya'ni ehtiyoj paydo bo'lishi kerak. Bizlar o'z farzandlarimiz maktabda qanday dars tayyorlayapti? Biz qachon mana men qachon mana bir hozircha katta bir amaldor bo'lgan odam ham bu vaqtda yozgan. Chunki bolalar maktabda o'qiydigan payti edi, o'sha paytda bilardi yozar. Mana bu vaqtda ko'p yozganmi? O'sha bolalar maktabda o'qigan. Hozir nima o'qityapti? Biz bilmaymiz. Halbuki bunday bo'lmasa kerak. Biz hammamiz ziyoli odamlar, bolamizga qanday dars berishyapti? Mana tarixni qanday dars beryapti? To'g'ri dars beryapti. Ana u odam nega bunday noto'g'ri informatsiya bilan tasvirlangan? Nega bu odam mana bu falonchi katta davrni yaratgan, katta ishlar qilgan odam, mana bu tarixiy odam nega yo'q? Degan gaplarni bilishimiz kerak. Ay, o'qityapti-da endi yuraversak. Ha, demak, o'shanday o'sha tarixni yaratdi. O'sha tarixni o'qitsin, o'sha soat sarflansin, lekin bola boyagi tarixni chiroyli qilib, ham yozuvchi ishtirokida qiziqarli qilib yozilgan bo'lsa, nima o'qiydi-da? O'zbekiston geografiyasini ham xuddi shu ertak nomi, mayli o'shani tahlil bo'lsa ham, uni aybi yo'q, yaxshilikka xizmat qiladi, uni qilish kerak. Uni asosida shundan o'rganib yozildi degan bitta so'z uni oqlaydi. Ko'p narsalarni qilishimiz kerak. Mana shu jihatdan jamiyatni hayotida ziyoli. Ziyoli deganda bu faqat shoir yozuvchi yoki o'qituvchi deb tushunmaslik kerak. Mana shu mutolaa orqali ziyoli bo'lish mumkin faqat. Mutolaaning yordamida ziyoli bo'lgan odamlar qiziqishi kerak. Nabiram nima qilyapti? O'g'lim, bolam, qizimni, bolalar nima o'qiyapti? Nima ko'ryapti? Chunki bizda boshqa ko'p xalqlardan farqli ravishda bizda televizorni ham oilaviy ravishda ko'ramiz. Shuning uchun u yerda aks etgan bir uyatli narsa darrov bizni seskantirish kerak, chunki bolangizga ta'sir qiladi. Bu aniq televizorda 20 yil ishlab aniq sezganman, u yerda ko'rsatilgan narsa baribir ta'sir qiladi. Mana bitta eksperiment o'tkazishgan bolalar bilan.
Ana bahçeye barışken, bir grubunuz alışken, şu oyun külgü, oyun külgü bile korsatışken. Televizyede korsatışken aldı. Bir yerdeyim oyun külgü. Kim televizyede korsatışken? O şurada bir iki tanesi uruşa başlayken. 5 minuttan ki hemen uruşa başlayken. Bahçede olan televizyede korken bu Allah taklit bu. Buzar barbar malum manada ilmi cihetten natoğru kıp ayetilgen bozsem ayet. Aslında bize deyim var da organiz kuruluş kabiliyeti, işte, buranın taklit kuruluş kabiliyeti, ispatlanken nesneler. İşte gemen subatımız asasdan o şey kurtulmuz. Asasdan şu fikirlerimizden şu tarihge, ajdatlarımızge, halkımızge bir ihtiram, şeylerge bir, onlardan bir mirasından bir ozuqa olish haqida bo'ldi. Vaholanki ijodi haqida, she'rlaringiz haqida ko'proq suhbatlashishimiz mumkin edi. Vaqtlarimiz ancha bo'lib qoldi. Shuning uchun bizni adabiyot muxlislarimizga, bizni radio tinglovchilarimizga bir aytar tilaklaringizni aytsangiz. Nasib bo'lsa keyinchalik she'rlarni ham, men hozir tarixiy asarlarni ham, chunki o'sha hozir shu gaplarni bekorga aytganim yo'q. Hali ko'p yozuvchilarimizni xalqimizga kitobxonga yetkazadigan asarlari ko'p. Albatta. Men birinchi navbatda tarix haqida nima uchun ko'proq o'sha mavzu haqida o'ylayapman. Bizning poydevorimiz qanchalik kuchli bo'lsa, o'shalar poydevor bo'lsin. Mana oddiy misolda endi, oddiy misol, otangiz, onangiz, bobongiz. Bobongiz har jihatda bir to'q bo'lsa, ko'zi ham, miyasi iligi ham to'q, uni obro'si ham siz butunlay boshqacha odamsiz. Lekin bir oilada o'zingiz o'sha bir bo'ladi-yu, bir pianista deymiz, o'zbekcha o'rganib so'z bo'lib ketgan. O'sha obro'-hurmati yo'q. U ham o'sha bolaga ta'sir qiladi. Shu ma'noda zamni tariximiz, bobolarimiz qoldirgan merosi juda katta narsa. Faqat bizlar uzoq yillar o'sha bir qasr, o'sha qasrning ichiga kira olmasdan faqat atrofida aylanib yurish bilan ovora bo'ldi. Mana endi sekin-sekin shu qasrga kiryapmiz-da. Bobolarimizdan qolgan buyuk buyuk narsalarni ko'ryapmiz. Ba'zan ishonmayapmiz. Ba'zan hayratga tushib, o'sha hayratimizni yashira olmayapmiz. Men shu bugungi bolalar, bugungi yoshlar birinchi navbatda o'z millatini qattiq sevgan, o'sha bobolarga yarasha ishlar qilishga qodirman deb, chunki boya aytdim-ku, yangi yosh shoirlarning kirib kelishida boshqa sohalar ham xuddi shunday bo'lishiga ham ishonaman. Bu faqat adabiyotda emas, san'atda, texnikada ham o'zbekni juda katta yoshlarning nomlari ertaga dunyo sahnasida jaranglashiga ishonaman va men umid qilaman, shunday kunlarni mana yaqin kunlarda ko'ramiz. Va ular hammasiga mana shu mana bugun kim eshitib o'tirgan bo'lsa, boya aytgan o'sha donishmand bobomizni, ya'ni hammasiga 3 ta baxtni tilayman, o'sha salomatlikni, xotirjamlikni, mol-u davlatni, yori do'st oilani, kelajagimiz mana shularga bog'liq. Kelajagimiz qancha yaxshi bo'lsa, demak sizni bolangizni, bizni bolamizni, bolalari o'sha baxtli yashaydi. Men o'sha doim bir hikmatni aytamanki, biz o'zimizni qutqarsak, ya'ni ma'naviy jihatda, demak bolalarimiz omon bo'ladi. Bolalarimiz dasturimiz o'z nihoyasiga yetdi. Rejissor Izzat Matyoqubov, ovoz operatori Ibrohim Ilhomov, boshlovchi Dilfuza Tursunxo'ja qizi. Xayr, sog' salomat bo'ling.